sehr viel Spaß, dich zu lernen. Das ist das, das ist das. Muhlat bergan Alloh ularni ko'p qo'ymaydi. Yil yashasa johil hayotga hech to'ymaydi. Muhlat bergan Alloh ularni ko'p qo'ymaydi. Mayni yashasin ular ozgina o'ynab kular. Oqibat taqvoniki mu'minlar xursand bular. Mayni yashasin ular ozgina o'ynaklar. Oqibat taqvoniki mu'minlar xursand bular. Yil yashasa johil hayotga hech to'ymaydi. Muhlat bergan Allohim ularni ko'p qo'ymaydi. Yil yashasa johil hayotga hech to'ymaydi. Muhlat bergan Allohim ularni ko'p qo'ymaydi. Yil yashasa johil hayotga hech to'ymaydi. Muhlat bergan Allohim ularni ko'p qo'ymaydi. Hidoyat cheksiz mulkdir, bu mulk barchada yo'qdir. Mu'minlar haq podshohlar, bu baxtdan ko'ngil to'qdir. Hidoyat cheksiz mulkdir, bu mulk barchada yo'qdir. Mu'minlar haq podshohlar, bu baxtdan ko'ngil to'qdir. Yil yashasa johil hayotga hech to'ymaydi. Muhlat bergan Allohim ularni ko'p qo'ymaydi. Yil yashasa johil hayotga hech to'ymaydi. Muhlat bergan Allohim ularni ko'p qo'ymaydi. Yil yashasa johil hayotga hech to'ymaydi. Muhlat bergan Allohim ularni ko'p qo'ymaydi. Ozod yasha, qul yasha, haq bilan mag'rur yasha. Xor bo'lganlar kulmaydi, kulib bir umr yasha. Ozod yasha, qul yasha, haq bilan mag'rur yasha. Xor bo'lganlar kulmaydi, kulib bir umr yasha. Yil yashasa johil hayotga hech to'ymaydi. Muhlat bergan Allohim ularni ko'p qo'ymaydi. Yil yashasa johil hayotga hech to'ymaydi. Muhlat bergan Allohim ularni ko'p qo'ymaydi. Yil yashasa johil hayotga hech to'ymaydi. Muhlat bergan Allohim ularni ko'p qo'ymaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladiki, A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Va la tahsabannalloha ghafilan amma ya'malu zolimun. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashhadu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Alloh taolo Sure İbrahim'de 42. ayeti de öz peygamberliğe ayet etti ki zalimler kılıyken işlerden Allah'ını gaflette de oylemi. İnnemâ yuakhiruhum liyevmin taşhasu fihil abisar. Közler katfalarigen künge ulardı keçtir yaptı. Yani şunda künkeledi. Bu kunda qo'rqinchidan, dahshatidan, vahimasidan odamning ko'zi qotib qoladi. Muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum. Ya'ni qo'rqinchli qattiqligidan
dahshatidan boshlarini tepaga ko'tarib qochishadi, chopishadi. La yartabdu ilayhim torfuhum, ko'zlari qayt kemit. Ya'ni odam qo'rqib ketadigan bo'lsa, ko'zi o'rnida qotib qolar ekan. Shuning uchun ba'zida shu o'lim to'shagida yotgan odamlar oxirgi lahzalarida ko'zlari ochib qoladi. Ular shu o'lim parishtasini ko'radi. Yonidagilar ko'rmaydi. Shuni dahshatini ko'rgandan, shu va'da qilingan kun, uni hayot tugaganligini ko'rgandan keyin qo'rqqanidan uni ko'zi qotib qolar ekan. Yumilishga ham ulgurmaydi ekan. Xuddi shunga o'xshash qiyomat kunida ham shunaqa zolimlarning ko'zi qotib qolib, hatto o'zlarini ham ko'ra olmay qolar ekan. Va afidatuhum hawa, shu dahshatning qattiqligidan ularning qalbi ham bo'mbo'sh bo'lib qoladi, deyapti. Va anzirin nasa yawma yatihimul azab. Ey Muhammad alayhisalom, siz odamlarni mana shu kunda keladigan azobdan ogohlantiring. Fayaqulul ladina zalamu, shunda u kunda qiyomat kuniga borganda zolimlar aytadi, dahshatdan, qo'rqinchdan, robbana axirna ila ajalin qorib, bizni ozgina muhlatga yana dunyoga qaytargin deydi. Bizni yana qaytarsang, nujib da'vatak, seni da'vatingga labbe deb javob beramiz deydi. Seni da'vatingga, diningga kiramiz. Va nattabi'ir rusul, seni payg'ambaringga ergashamiz deb aytishadi. Bizni jicha qaytar, biz bilmay qolibmiz. Kimlargadir zulm qilib qo'yibmiz, qaqshatib qo'ydik, tavba qildik endi. Bizni qaytar bir lahzaga, deyapti. Alloh ularga aytayaptiki, avalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zaval. Sizlar u dunyodaligingizda paytingizda qasam ichib, ko'kraga kelib, bo'ldi biz shunday o'tib ketamiz deb aytmasmidinglar? Bo'ldi, bilagimizda kuchimiz bor, hamma yo'q bizniki demasmidinglar? Qasam ichib aytardinglar-ku, bizga bunaqa kun kelmaydi, hamma yo'q bizniki derdinglar. Malakum min zaval, ya'ni biz zavolga yuz tutmaymiz endi deb o'ylardinglar. Va sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum, sizlar shu maskan qilib turgan joylaringizlar ham sizlardan ilgarigi zolimlarning joyiga o'rnashgansizlar. Ularning oqibatini ham bilgansizlar. Zulm qilganlarga Alloh taolo qanaqa xor qilganligini. Va tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim. Biz sizlardan oldingi zolimlarni ham qanaqa qilganligimiz, rasvo qilganligimizdan xabaringlar bo'lgan. Va zarobna lakumul amsal. Biz sizlarga shunaqangi zarb masallar keltiryapmiz. Ko'zingizni ochib qo'yinglar. Ertaga shunday kun keladi. O'zingizlardan oldingilarni xor qildik-ku. Sizlar shunaqa xor bo'lasizlar, zulm qilsanglar, deyapmiz. Yana Alloh taolo aytayaptiki, va sayalamul ladina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun. Yaqin kunlarda bu zulm qilganlar ularning oqibati qayerga bo'lishligini bilib olishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda marhamat qilyaptiki, innalloha la yumni lizzolimi hatta iza akhazahu lam yaflutuhu. Summa qara'a Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va kazalika akhzu rabbika iza akhazal qura wa hiya zalimatun inna akhzahu alimun shadid. Albatta Alloh zolimga muhlat beradi. Ya'ni zolimga muhlat beradi. Darroq ushamaydi ekan. Agar ushaydigan bo'lsa, bitta tanobini tortib qo'ysa qaytib qutulib keta olmaydi deydi. Ba'zida odamlar o'ylashi mumkin, zolim hukmdorlarda namuncha bu uzoq yashayotgan deyishi mumkin. Buni ham kuni bitamikin deb o'radi. Zulmini ko'pligidan. Alloh taolo sabr, sabrli, sabr ismi bor. Payg'ambarimiz aytayaptiki, Alloh taolo muhlat beradi unga, muddat beradi. Uni umrini la yumliydi ma'nolari ko'p, shulardan bittasi umrini uzoq qilib beradi. Zulmini yana ham ko'proq qilsin. Jahannamda qariga loyiq bo'lsin deydi. Agar ushaydigan bo'lsa, undan qutulib keta olmaydi. Bitta o'zi emas, oilalarini ham chochib yuboradi, deyapti. Atrofidagilarni ham rasvo qilib yuboradi. Shunga sherik bo'lganlar. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ushbu oyatni o'qidi. Va kazalika akhzu robbik. Rabbingizni ushlashligi azobi shunaqa, shu zulm qilgan shahar ahliga. Qaysi bir shahar ahli, qishloq ahli shunaqa zulm qiladigan bo'lsa, zulm yo'liga kiradigan bo'lsa, Alloh taolo shunaqa qattiq ushlab qo'yadi. Inna akhzahu alimun shadid. Rabbining azobi, Rabbingizni ushlashligi shunaqangi alamli qattiqdir.